Aka, arzonroq elektron suv счётчик i bormi? A, sizga demak modemli sim kartali kerak, to'g'rimi? Modemsiz. Modemsiz. Ham arzoni. Shunaqa. Bor shunaqasi, yangi keldi. Elexant elektron suv hisoblagichi ham issiq, ham sovuq ichimlik suviga 15 talik va 20 talik diametrlari mavjud. Ko'rib turganingizdek, tablolari yonadi, ma'lumot uzatadi. Bo'lishi mumkin emas. Rosa oldingizda, aka. Mana qarang. Mobil ilovasi bo'lishi mumkin. Mobil ilovasi bor buni. Aynan mana shu ma'lumot bu yoqqa uzatilyapti. Dunyoni har qanday nuqtasida bemalol o'z xarajatlaringizni nazorat qilaverasiz. Hech qanaqa bot mot qilmasdan, qo'shimcha mobil ilovalar ulamasdan ishlataverasiz. Bu kvartira, hovlili uy va tashkilotlarga bemalol ishlataverasiz. Yonadigan жидкокристаллический tablosi bor. Narxiga to'xtaladigan bo'lsaylik, mexanik suv hisoblagichdan ozgina qimmatroq, lekin modemli suv hisoblagichlardan 3-4 barobar arzonroq. Foydalanib qoling. Bu hozir eng zo'ri.